Kasal bo'lib qoldim. Qadaringa la'nat. Sani narxing 2000 so'm. Sotqin xoinlarning malayi. Miyasi bom bo'sh. Odamlarni ko'ziga qaramaysan sandasi. Qatsar tuzilar. Sog'mi? Sog' emasmi? Bir ko'rib beringlar. Mujik Turbanella. Qalban bilan. Meni qurt yegan sani. Chunki u yoshligida beshikka noto'g'ri berilgan o'sha bolalar. Miya joyidan ish qilib. Shablanmi kuni boshingga tushar. O'sha san xoin dotganlar xolisami bittadan tupuradi. Basharinga bir bor ku. Faqat nasha bir umrashli o'tolmay o'tasan. Sani narxing 2000 dollar emas aslida, Jahon. Sani narxing 2000 so'm. Undan ortiqiga arziydigan odam emassan. Bu gapini men gapiraman. Kuni kecha 2000 dollarga to'yga borgan odam, xalq dardini gapirsa, shu ko'ynim aynib, tovonim tortishyapti-da. Realni gap. Ya'ni xalq, xalq o'ylayman, xalqim deydi. Bu Jahongir otajoni miya joyidan ish qilib, hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev va bugun biz yana biz sevgan, biz ishongan xalq dardini kuylab so'ylab, yig'lab chiqaradigan Jahongir Otajonov haqida gaplashamiz. Sotqin xoinlarning malayi va miyasi bom bo'sh odam Jahongir Otajonov. Jahongir Otajonov, xatobi o'sha chiqarayotgan hashtaging bor-ku, Mirziyoyev ketsin degan hashtagingni. O'zing yodlab gapira olgin, xatobi shuni gapirgin, normalni o'qib beriyotganingni bor-ku. Unda mana, tasavvur qiling mana bunaqa. Mirziyoyev ketsin, shu hashtagni kim qilmasa shu xoin bo'ldi deb o'zini hisobla. Odamlarni ko'ziga qaramaysan sandasi. Sotqin, birovlarni yozib bergan narsasini o'qiydigan maras. Avvalambor bor-ku, men bizni umuman mana shu O'zbekistondagi psixiatrlarga, psixologlarga, ruhshunoslarga, ya'ni murojaat qilmoqchiman-da. Ba'zi bir videolarni qo'yaman-da, shu videolarni ko'rib shu inson sog'mi, sog' emasmi? Bir ko'rib beringlar. Kasal bo'lib qoldim. Kasalim tuzaldi. Aaaa bo'lib ketdi sana. Gapirayotganimda. Aaaa bo'lib ketdi. Tortib ke. Xudo bunaqa narsani yarata olmaydi. Faqat nasha. Voy, qoma. Bolasan chengak. Videolarni tomosha qildinglar, menimcha bu odam sog' bo'lmasa kerak. Ov. Sog' odamning ishi emas, sog' odamning qilig'i emas, deb bilar. Ayniqsa bu hukizday yoshi 50 ga qarab taqillab qolgan erkakning ishi emas-da bu. Bolalarini uyli joyli qilaman deydigan erkakning ishi emas-da. Jahon ko'ryapsanmi? Bitta senga qarshi video chiqardim, bir dona. Jahon ketsin, jahon yo'qolsin degan video qildim. Butun ijtimoiy tarmoqdagi hamma senga qarshi chiqyapti. Bir dona videoyimdan keyin. Butun O'zbekistonning eng taniqli taniqli zvizdalari ham senga panayotgani mushni beryapti. Azgina ovogin. Bilasanmi? Bojalardagi Jahongir brat bor-ku, adashing. Bopladilar deb bor-ku. Yomon bopladilar de. Voy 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 voy. Men ketyapman, men boshqaraman deb jarlikka qo'liydigan bo'lib turdi. Shunaqa. Videoni azgina tomosha qilib, odam bir zavqlanadi de. Oyog'ingni razmeriga to'g'ri keladigan kalish kiygin. Hozir nima qotganingni aytingmi? Sen hozir 60-inchi razmerga o'zingni 40-inchi razmer oyog'ing tiqqoslandi, bu mening razmerim degandek gap gapiraversin. Aslida butun boshli xalqni seni nechta odam qo'llar? Nechta odam chiqdi hashtag qilib Mirziyoyev ketsin deb? Et, nechta odam chiqdi? Mujik, nechta odam chiqdi seni qo'llab? Atrofga qara, bordir 20 ta, 30 ta va 50 ta odam chiqar. 50 ta. Ey, Churbanella, biz 36 million aholisi bor xalqmiz. Sal miyani ham ishlatgan Jahon. Agar miya ishlasa, agar rostdan sog' bo'lsang, voy o'rta psixologlar buni sog'lig'idan meni gumonim bor, bu jinnimi bir balo, lekin astag'firloyu, bu sog' emas, sog' odamning ishi, sog' odamning gapi, sog' odamning qilig'i emas-da bu. Bir tekshiringlar buni. Bir tekshiradigan bo'lmi o'zi? Bu gaplarni men birov yonini olib boshaqib chiqayotganim yo'q, rostdan ham artistmisan, artistligingni qil. Siyosatchi bo'lsang, siyosatga konkretni o'tib ket. Yerga tupurib, qaytarib, yalavurib, tupurib, qaytarib, yalavurib bilan. Butun xalqni xoyinga chiqarib qo'ydingmi? 36 million xalqni san, seni qo'llamagani uchun, seni videoing chiqarmagani uchun xoyin bo'lib qoldi hamma. Hamma xoyin bo'lib qoldi. Endi nima qilamiz endi, Jahon? O'sha san xoyin deb otganlar xolisami? Bittadan tupuradi. Tupugi daryo bo'ladi san uchun. Dalban bilan.
Men qurt yegan sani. Muhammad Solih sani bor-ku. Porloq kelajakka olib bormaydi. Sani Muhammad Solih bir 2 ga 2 xonaga olib boradi, reshotkalari bor. Ishon gapimga. Ko'rasan o'sha narsani. 2 ga 2. Undan ortig'i, undan boshqachasi bo'lmaydi. Sani manzilingni o'shat bo'ladi. Muhammad Solih keyin sani bor-ku. Shundoq prosta tak paypodek yiyotdi xolos. Shamlanmi kuni boshingga tushadi. Siyosat tushunmasin, iqtisod tushunmasin, bir xalqaro munosabatlarni tushunmasin. Oddiy bir o'sha videoyingda gapirayotgan gapingda qay darajada to'rmizliging ma'lumda. Rossiya bilan Ukraina, Ukraina unaqa, Rossiya bunaqa. O'sha yomon Rossiya ham borku, necha millionlagan o'zbekni boqyapti. Boqyaptimi? Boqyapti. Men Ukrainani ham, Rossiyani ham yonini olmayman. Men betaraf insonman. Chunki men shu yurt farzandi o'laroq shu yurt siyosatini qo'llashim kerak. Bu yurt o'sha u davlat bilan ham bu davlatning munosabati yaxshi bo'lgani uchun ikkalasiga ham buni to'xtatinglar, qo'yinglar, urushmanglar. Men hech qaysining taraf emasman deb chiqdi. Sandagi ongi pastli bo'lsa, har xil gaplarni gapirib bir balola deb yuribsan. Jahon ko'yningga olsang ham, olmasang ham borki, ko'yningga ham, yashagan umringga ham chiqib bo'lgan joyim bor. Bir mundoq qachon bir mundoq erkak bo'lib yuzma-yuz ko'rishasan. Nuqul qochganing qochgan, qochganing qochgan. Keyin jahon mana shu gapingga borki, kulgim keldi. Bir soatdan oshdi, mana telefonlarim ishlamayapti, sim kartalarim ishlamayapti. U bu narsa bo'lsa, davlat qilgan bu. Ey, basharingga bo'qqim sani dalban bilan, churban. Uzr o'rtoqlar, bu gaplarni gapirmasa bo'lmaydi. O'sha kuni 100 sel ishlatadigan hammani sim kartasi shunaqa bo'ldi. Mani ham sim kartam shunaqa bo'ldi. Mani ayolimni ham sim kartasi shunaqa bo'ldi. U sani gapirgan gapingni bor-ku, biru cho'chonchasiga ilmiydi aslida, jahon. Bir miyeni qachon ishlatasan, nima o'zingni shunchalik vajni deb hisoblaysan? Sen ne vajni odamsan? Sen prosta masqara bossan. Shutsan garoxoy. To'yga bor 2000 3000 dollar pulini shilib keladigan odamsan xolos. Boshqa ish narsa sani hech qanaqa foydang yo'q hech kimga. Bu jamiyat uchun ham ish narsa qilmading. Sen gapirayotgan gaplaringni odamlar eshitib, "Voh, bu qo'rqmayapti." Yo, sen o'zing bilyapsan-ku ketingda kimlar turgani. Qanaqa tashkilotlar turganini shu uchun chiqib olib har balon deb yotsa, nobodo bir nima bo'lsa meni sug'urib olishadi deb. Maqsad bu siyosatni izidan chiqarish, xalqni qo'zg'ash va jamiyatlarga bo'lish. Sani adang Muhammad Solih ham shu ishni qilmoqchi bo'lib yurdi yillar davomida. Lekin ani sasiganicha qoldi. Sen ham xuddi shu. O'ylama, xalqqa ahmoq deb, boshqa deb. Xalq prekrasniy biladi. Sen birovlar qo'yayotgan laykiga ishonmagin. Shu layk qo'yayotganlar bor-ku, senga 1 gram yordam bera olmaydi. Sen ham o'sha layk qo'yayotganlarga bir tillik foydang tegmaydi. Lekin foydasi tegadigan insonlarni har xil gap-so'zlar qilib bir balola deb o'zingni alla kimlar deb hisoblab yuborasan. Jahon basharingga bir urib bor-ku, mana shu jag'ing chochib yuboraman bir kun ishon. Vaziyat bo'lsin, men bilan ro'paro kelgin. Mana shu 750-800 kilolik udarni jag'ingga beraman. Yo'q, buni bir umr ashlay olmay o'tasan. Jaqqa javob qarab tur, suka.